Majid Qodiriy Toshkent shahrining Shayxontohur dahasidagi Qoryog'di mahallasida dindor oilada 1886-yilning 2-oktyabr, hijriy 1304-yil Muharram oyining 4-kunida tavallud topgan. Otasi Abdulqodirxon qori diniy idora xodimi bo'lgan. Toshkentning Eski shahar qismidagi maktablardan birida ta'lim olgan. So'ngra madrasada tahsilini tamomlagan. U fors, arab, usmoniy turk, rus va ingliz tillarini mukammal bilgan. Dastlabki mehnat faoliyatini Toshkentdagi Usuli Saftiya eski usul maktabida boshlagan. 1906-yildan boshlab Rustuzem va Yangi usul maktablarida ta'lim bergan. U 1917-yildagi oktyabr to'ntarishiga qadar Toshkentdagi o'rta maktablarda dars bergan hamda ularda mudirlik qilgan. 1913-yil oxirlarida tashkil etilgan Turon jamiyatining ishtirokchisi Shuroi Islomiya Milliy ittihod tashkiloti a'zosi bo'lib, milliy ziyolilar bilan birga faoliyat olib borgan. Toshkentda jaddidchilik harakati tomonidan tashkil etilgan 6-Turon maktabiga 1918-1921-yillarda mudirlik qilgan. Toshkentdagi tabiiy hamda tarix fanlari pedlaboratoriyasida 1920-1921-yillarda mudirlik qilgan. Toshkent shahri ziyolilar tomonidan tashkil etilgan Boy Scout maktabida 1921-yilda dars bergan. Uning keyingi mehnat faoliyatini Turkiston davlat universitetining Eski shahar ishchi fakultetida 1921-yilda o'zbek tili muallimi sifatida davom ettirgan. U 1921-1923-yillarda ishchi fakulteti dekani hamda universitetning tajriba izlanish laboratoriyasida mudir lavozimlarida faoliyat yuritgan. Shu davrda jaddid ma'rifatparvarlari tomonidan tuzilgan Nashri Ma'orif jamiyatining tashkilotchisi va a'zosi sifatida faoliyat olib borgan. Unga 1923-yilning 23-martida mamlakat taraqqiyoti yo'lidagi alohida mehnatlari uchun mehnat qahramoni unvoni berilgan. Shuningdek, u 1923-yil 1925-yillarda tabiatni muhofaza qilish muzeyi mudiri hamda Toshkent Eski shahar vaqf sho'basi xodimi 1924-yilda, 1925-yildan boshlab O'rta Osiyo osori atiqalari saqlash qo'mitasi xodimi bo'lib faoliyat olib borgan. U O'zbekiston SSRning vakili sifatida 1925-yilda Parijda ochilgan ko'rgazmada ishtirok etgan. Parijga ketayotib Berlinda to'xtab, Germaniyada tahsil olayotgan o'zbek talabalari bilan uchrashgan. Majid Qodiriy 1928-yilda O'rta Osiyo davlat universiteti qoshida tashkil etilgan fizika kabineti mudiri hamda ishchi fakultetida dekan hamda tarix fanlari bo'limining mudiri 1928-1930-yillarda lavozimlarida ishlagan. 1929-1930-yillarda tanqidga uchrab, soxta ayblar bilan ayblangan. Shundan keyin ham, ya'ni 1930-yildan Toshkentdagi maktablarda muallim, O'rta Osiyo universitetida o'qituvchilik qilgan. Majid Qodiriy birinchi o'zbek tilida chop etilgan va yangi uslub maktablarida ta'limga tatbiq etilgan hisob, matematikadan boshlang'ich ta'lim asoslari 1910-yil, arifmetika kitobi, jug'rofiya 1911 va Chig'atoy turk o'zbek tilidagi grammatika kitoblarining muallifidir. Majid Qodiriy Turkiston ta'lim sohasida islohotlarni amalga oshirish va o'zbek xalqining savodxonlik darajasini oshirish yo'li bilan ozodlikka olib chiqishning tarafdori edi. U ma'ruf va madaniyat sohasida o'zi ishlagan sohalardagi muammolar hamda Turkiston taraqqiyotiga oid milliy matbuot sahifalarida maqolalar e'lon qilgan. Uning turmush o'rtog'i Mehrinisoxon Mirsoatova edi. Ularning 6 nafar farzandlari bo'lgan. O'g'illari Quddusxon, Ramzixon, Rashodxon, Erkinxon, O'tkirxon va qizlari Nafisaxon. Majid Qodiriyga qarshi dastlabki ta'qib 1929-yildan boshlangan. Isboti topilmagan gumonlar bilan ayblanib 1929-yilning boshida Kommunistik partiya a'zoligidan mahrum etildi. U 1930-yilda barcha mas'ul lavozimlardan bo'shatildi. Sababi 1929-1930-yillardagi proletariat hamda sovet hukumati tarafdorlari tomonidan uyushtirilgan tuhmatlar hamda matbuotda bosilgan felyetonlar edi. 1937-yilga qadar kuzatuv ostida bo'ldi va shu yili millatchilik aybi bilan qamoqqa olingan. Rasmiy hujjatlarda 1938-yilning 2-aprel kuni hibsga olingan deb ko'rsatilgan. Hukm 1938-yilning 5-oktyabr kuni ijro etilgan. O'sha kuni Majid Qodiriy otib tashlangan. Matbuotda e'lon qilingan maqolalari
Insoniyat nadir? Sadoy Turkiston gazetasi 4-aprel 1914-yil. Eski shahar Shayxontohur Daha Oqmasjid mahallasidagi 3 bolalar bog'chasida ishchi fakultet ochilur. Qizil bayroq 10-noyabr 1921-yil soni. Eski Toshkent fakulteti to'g'risida Qizil bayroq 1-avgust 1922-yil soni. Tajriba kabinetlari Qizil bayroq 13-aprel 1923-yil soni. Axloqsiz bolalar uyi ochilsin Turkiston 13-yanvar 1924-yil soni. O'qish yiliga obyom Turkiston 31-oktyabr 1924-yil soni. Ma'ruf uyining rasm kushodi Turkiston 17-iyul 1924-yil soni. Zarafshon muzofotida tarix osori antiqalar qo'mitasi Qizil O'zbekiston 16-mart 1925-yil soni. O'zbekiston muzasi Qizil O'zbekiston 24-mart 1925-yil soni. Boylarning maqtanish uyasi Yer yuzi jurnali 2-son 1925-yil. Parij xotiralari Yer yuzi jurnali 3-son 1925-yil. Parijda O'zbekiston Yer yuzi jurnali 7-son 1926-yil. Nozik madaniyat joylashgan yer Yer yuzi jurnali 20-son 1927-yil. Jahon yo'llarining manzili Yer yuzi jurnali 23-son 1927-yil. Chopqir otlar Yer yuzi jurnali 25-son 1927-yil va boshqalar.